بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم عزيزلر، ربيع الأول آية رسولمز عليه الصلاة والسلام تولد تبكن أشبو مبارك آية حمامز üçün سوكلي بولغن حبيبمز شفاعت كنندمز محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم حقدا صحبت لشلقنا دوام اترمز. رسولمز عليه الصلاة والسلام ده سيوشلق حقدا o'zotga muhabbat qilishlik haqida juda ham ko'p gapiramiz. Hatto azizlar, payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam meni kim ota-onasidan ham ko'ra, farzandlaridan ham ko'ra va barcha insoniyatdan ko'ra ko'proq yaxshi ko'rmas ekan, uni iymoni mukammal bo'lmaydi degan hadislarni eslatamiz. Mana shunday gaplarni gapirganimizda ba'zilar nima uchun bunchalik darajada rasulimiz alayhi salatu vasallamni sevishimiz kerak degan savolni berganlar ham bor. Alloh o'zi kechirsin. Axir payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamni sevishlik uchun siz chegara ko'rsatib bera olasizmi? Qanday qilib sevmaylik azizlar? Aslida biz har qancha payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamni sevishlikni, o'zotga muhabbat qilishlikni da'vo qilsak-da, Rasulimiz alayhissalotu vasallam bizlarni sevganchalik biz u zotni seva olmaymiz. Abdulloh ibn Amr radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilinadiki, payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam kunlardan bir kuni Qur'oni Karimdagi Ibrohim surasidan Moida surasidan o'qidilar. Ushbu oyatda Ibrohim alayhissalom va Iso alayhissalomning ummati haqida qilgan duolari edi. Bundan payg'ambarimiz alayhissalom ta'sirlanib ketdilar-da, qo'llarini duoga ochib yig'lab turib aytdilar: "Allohim ummatim, Allohim mening ummatim, Allohim mening ummatim" deb yig'lab turib oldilar. Alloh azza va jalla buyuk farishta bo'lgan Jabroil alayhissalomni oldiga chaqirib: "Ya Jabroil, idhab ila Muhammad." Ey Jabroil, Muhammad sallallohu alayhi vasallamni oldiga bor va so'ragin, nega yig'layaptilar? Jabroil alayhissalom payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamda nima uchun yig'laganlarini, ummat uchun ummat tashvishida yig'layotganligini bilib turib, Alloh azza va jalla huzuriga kelib, uzot va barakot ummat haqida yig'lamoqda dedilar. Alloh azza va jalla yana: "Ey Jabroil, idhab ila Muhammad sallallohu alayhi vasallam, yana bor, ummati uchun yig'lab turgan bu zotni oldiga borib aytkinki, وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى." Sizga tezda Alloh taolo ko'p inoyatlar beradi, ko'p narsa beradi, albatta siz rozi bo'lasiz dedi. Ya'ni Alloh azza va jalla payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamni rozi bo'lishlikka, rozi bo'ladigan ne'matlarni berishlikka ishora qildi. Nima dedi deysiz? Rasulimiz alayhi salatu vasallam bu oyatni eshitgandan keyin nima deganini bilasizmi? Agar bilsangiz, ko'zingizdan yosh to'xtamaydi. Rasulimiz alayhissalotu vasallam: "Ya Alloh, agar meni bir dona ummatim do'zaxga kiradigan bo'lsa ham men rozi bo'lmayman" dedilar. Allohumma solli ala sayyidina Muhammad. Ummatini qay darajada sevishini qarang. Uzot aytadilarki, hamma payg'ambarlar Alloh haqqazza va jalladan duosi mustajab bo'ladigan bir duosi bor edi. Ular u duolarini hammasini mana shu dunyoda qilib oldilar. Menga berilgan shubhasiz aniq qabul bo'ladigan duoyimni qiyomatga qo'ydim. Qiyomat kuni men boshimni sajdaga qo'yib, Allohimga yig'lab, ummatim, ummatim deb turib olaman. Shunda Alloh azza va jalla: "Boshingizni ko'taring ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, ummatingizni shafoat qiling" deb izn beradi dedilar. Dunyoda hamma o'z nafsini o'ylab turgan bir mahalda Rasulimiz alayhi salatu vasallam bizlarni shafoat qiladilar. Shunday ekan, biz Rasulimiz alayhissalotu vasallam bizni sevgandek seva olyapmizmi? Hamma narsadan ustun qo'ya olyapmizmi? Yana biz Rasulimiz alayhissalotu vasallamni sevishlikda chegara izlaymiz ha? Oyisha onamiz aytadilar: "Kunlardan bir kuni deydilar, kechqurun uyg'onsam, yonimda yotgan Rasulim alayhissalotu vasallam yo'q ekanlar" deydilar. Oysha onamiz bezovtalanib ketdim dedilar, izladim, uyoqqa chiqdim, boshqa ayollar uylariga borib ko'rdim, yo'q ekanlar. Oxiri Hazrati Ali, Hazrati Fatima radhiyallohu anhumolarning uylariga borib, eshiklarini taqillatib, tunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mani uyim dedilar, uyg'onsam yo'qlar deb aytdim.
hammalari izlashga tushdilar. Fatima onamiz, Hazreti Ali radhiyallohu anhu, nabiralari Hasan va Husayn radhiyallohu anhum olar birgalashib, yoqib-yoqqa izlab chopib qoldik, deydilar Oyisha onamiz radhiyallohu anha. Birdan Hazreti Ali radhiyallohu anhu to'xtadilar-da, men bilaman Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qayerdaligini, yuringlar, deb boshlab ketdilar. Biz orqasidan ketdik. Bir joyga borganimizda qarasak, Jannatul Baqi qabristonidan nur chiqib turgan ekan. Hazreti Ali radhiyallohu anhu bizga qarab, Allohga qasamki, mana shu nur Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning nurlari, dedi. Borsak, hatto biz kelganimizni bilmadilar. Qo'llarini duoga ochib yig'lab turib, "Ya Rabbi, mening ummatim, la ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh", deb, "Allohdan boshqa iloh yo'q va Muhammad sollallohu alayhi va sallam Allohni payg'ambari deb iymon keltirgan ummatimni ham do'zaxga kirgizasanmi? Ya Rabbi, ularni do'zaxga kirgizishligingdan men aslo rozi bo'lmayman", deb yig'lab turgan ekanlar. Hatto yarim tunda uyqulardan turib, qo'llarini duoga ochib, ummati haqida yig'lab, "Allohga, ya Rabbi, men bundan rozi bo'lmayman", degan Rasulimiz alayhissalotu vasallamni sevmaydigan musulmonning yuragi qanday yurak bo'lsin? Shunday ekan azizlar, keling, Rasulimiz alayhissalotu vasallam bizni sevganchalik seva olmasak ham, u zotni qo'limizdan kelganicha sevaylik, u zotni eslaylik. Rasulimiz alayhissalotu vasallam bir marta emas azizlar, bir necha marotaba ummati uchun ko'z yosh to'kkanlar. Ummatim deb ko'p yig'laganlar. Ummatim deb yig'laganlar. Lekin siz biror marta qorong'u tunda birovlarga riyo qilmasdan, hech kimga ko'rsatmasdan, "Ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, men sizni sog'inib ketdim", deb yig'ladingizmi? Agar mana shunday qilgan bo'lsangiz, muhabbatingizni Alloh muborak qilsin. Demak, muhabbat bor. Agar bunday qilmagan bo'lsangiz, buni amalga oshiring. Bugun tunda, Rabiul avval oylarida Rasulimiz alayhissalotu vasallamni eslab, 2 rakat namoz o'qib, Alloh haqqazza va jallaga hamd va sanolar aytib, "Ya Alloh, meni sevgan, men uchun shafoat qilaman", deb yig'lagan Muhammad sallallohu alayhi vasallamga mening qalbimda muhabbatni ziyoda qilgin. Men u zotni sog'indim. U zot bilan birga bo'lishni istayman, ya Rabbim", deb duo qiling. Ko'zingizga yosh oling. Inshaalloh, Rasulimiz alayhissalotu vasallamni sevgan har bir ummat payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam bilan birga bo'lishligini, u zot barakotini o'zlari va'da bergan. Ilohim, har birlarimiz Rasulimiz alayhissalotu vasallamni oldilarida mana shu gaplarni eslab, biz hayot mahalda sizni eslab yig'laganmiz deyishligimizni Alloh nasib qilsin. Assalatu wassalamu ala rasulina Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in.